Almaniyada migrantlar rasman xush qarshi olinadi. Lekin mana bu namoyish qatnashchilari tomonidan emas. Albatta, biz ularga yordam berishimiz kerak. Lekin ularning mamlakatlarida, bu yerda emas, deydi bir namoyishchi. Urush mintaqalaridan qochayotganlarga qarshiligimiz yo'q, lekin ommaviy muhojirlik to'xtatilishi kerak. Almaniya ularning hammasini eplay olmaydi-ku, deydi yana biri. Muhojirlarga qarshi bo'lgan Pegida harakati faolligi oxirgi vaqtlarda tushib ketgandi. Lekin hozirda yana faollashmoqda. Bu kabi namoyishlarda asosan neonatsistlar va o'ng qanotchilar qatnashardilar. Lekin mana bu namoyish qatnashchilari asosan g'azabnok fuqarolar ekanligi. Almaniya ko'p ming sonli yetib kelayotgan muhojirlarni ortga qaytarmayapti. Bu siyosatni aksar almoniyaliklar qo'llaydilar. Lekin migrantlar soni kun sayin ko'payib borar ekan, hatto ba'zi siyosatchilar Yevropa davlatlari tomonidan cheklovlar kiritilishini talab qilmoqdalar. Jahonning har burchagidan har bir migrantni, ayniqsa o'z iqtisodiy kelajagini bu yerda ko'rayotganlarni qabul qila olmaymiz, deydi u. Ba'zilar esa hech kimni qabul qilmaslik tarafdorlar. Migrantlar uchun qurilayotgan mana bu boshpanaga o't qo'yilgan. Bu kabi hujumlar haftasiga bir necha bor ro'y beryapti. Almaniya prezidenti bu kabi namoyishlarni qora Almaniya deya ta'rifladi. Bu ozchilik ovozi bo'lsa ham tobora baralla yangray boshlamoqda.